Assalomu alaykum barchaga. Media va raqamli marketing yo'nalish qatnashchilari, ishtirokchilari, sizlarni ko'rmayotgan bo'lsam ham, ayni daqiqalarda ekran oldida bizni to'g'ridan-to'g'ri kuzatib bormoqdasiz. O'zim haqida qisqacha gapirib bersam, meni ismim Abbosov Otabek, media va raqamli marketing yo'nalish mentoriman. Digital Generation'ning ilk loyihasidan bilan bir ilk loyihasida birinchilardan bo'lib birga boshlaganmiz. Xo'p, o'zim 8 yillik tajribaga egaman. 2012 yılda o'z faoliyatimni boshlaganman. Ko'proq proyektlarda, ko'proq endi bizda IT shakliga o'xshab startup degan narsa yo'q. Ko'proq proyektlarda, klip, kinolarda o'z faoliyatimni olib borganman. 2012 yildan beri ishlab kelib, hozirgi kunda Digital Generation O'zbekiston loyihasida hamda Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan IT maktabi media markazi rahbari bo'lib ishlayman. O'zim qilgan ishlarimga keladigan bo'lsa, endi bizda media sohasida avtorlik degan narsa juda boshqa, именно operatorlik uchun avtorli narsa bo'lmaydi. Avtor, misol uchun kimdir o'zini avtorli narsasini chiqaradi, bu o'zini shaxsan nomi ketadi. Endi biz har doim kadr ortida ishlaydigan odammiz, shuning uchun unaqa narsalar bo'lmaydi. Qatnashgan proyektlarimni aytadigan bo'lsam, 2012 yil faoliyatim boshlangan bo'lsam, ilk shogirdlik paytimda ilk ishlagan joyim video studiya bo'lgan, ya'ni to'ylarga xizmat ko'rsatish. Xatirlayman, gapirib o'taman. İlk shuncha va ilk master class men uchun o'sha amaliyotlar to'y sohasida bo'lgan. Undan keyin O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Yoshlar Media Markazi MNT deb bosh operator bo'lib ishladim va undan so'ng o'sha shahardagi eng universitet Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan IT maktabda bosh operatorlik media markazi rahbari faoliyatida ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Qatnashgan kino, klip proyektlarimga keladigan bo'lsak, juda ko'p kliplar, juda ko'p kinolarda operatorlik, assistentlik darajasida xalqaro tajriba keladigan bo'lsak, Bollywood bilan birga hamkorlikda olingan Xudo Hafiz degan kinoda, O'zbekistonda, ayni O'zbekistonda, Xorazm viloyatida Xivada olingan suratga olishlar arxivida bo'lib o'tgan Dahafis degan yaqinda 15 avgust kuni premyerasi bo'ldi. Unda dron assistenti hamda bizda ham shunaqa odamlar bor, rivojlangan mamlakatlarda o'z ish faoliyatini olib boradi. Ulardan misol qilib aytsam, hozirgi kunda Bollywoodda o'z ish faoliyatini olib borayotgan Husan Aliyev degan operator akamiz borlar. Hindistonda o'qib kelib, Hindiston Bollywoodida hozirgi kunda operator lavozimida ish faoliyatlarini olib bormoqdalar. O'zim haqimda qisqacha gapirib o'tdim. Ana endi sizlar bilan qisqacha savol-javob qilib olsak, kim ko'p, mana chatda qarab turibman hozir. Kim ko'p nima yo'nalishga qiziqadi? Media o'zi kecha ham promo efirda aytib o'tdim. Media o'zi 5 ta yo'nalishga bo'linadi. Bormini? 5 ta yo'nalishga bo'linadi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda mana endi o'zimni rasmimdan tashqari qolgan mentorlarimizni suratlari bor. O'sha aytib o'tgan operatorlik, montajyorlik, rejissyorlik, jurnalistika, SMM PR yo'nalishlari bo'yicha master-klasslar bo'lib o'tadi. Bugungi kunimiz tanishuv qismi bo'ladi. Tanishuv va operatorlikdan texnik ta'minot bo'yicha master-klasslar bo'lib o'tadi. Xo'p, ertangi kunimizda SMM PR bo'yicha Ulug'bek Ismatovdan master class va abetda endi bitta narsani oldindan kelishib olaylik, men adabiy tilda unaqa gapira olmayman. Shuning uchun sal Toshkent shevasida gapirsam xafa bo'lmaysizlar. Ertaga Ulug'bek Ismatov bilan SMM PR bo'yicha master class o'tkazamiz va abetdan keyin men sizlarga yana operatorlik va montajyorlik haqida qisqa tushunchalar, uyga vazifalar, shunga o'xshash darslar. Xo'p. Undan keyin Doniyor Abdug'aniyev bilan montajyorlik sirlari, professional montajyorlik sirlari bilan o'rtoqlashib master class o'tkazamiz va 5-chi kuni rejissyorlik yo'nalishida Anvarbek Suvankulov bilan master class bo'lib o'tadi. Sizlardan bitta narsani iltimos qilib o'taman, imkon qadar qunt bilan o'rganinglar. Hozirgi pandemiya davrida sizlar uchun imkon qadar harakat qilib o'z ishini YouTube mutaxassislarini jalb qilib, sizlarga o'qishinglar uchun yaxshi sharoit qilish uchun
Şu narsalarni tashkil qildik. Shuni so'rab qolamanki, sizlardan imkon qadar qunt bilan o'rganinglar. Men onlayn tarzda bo'ladimi, offlayn tarzda bo'ladimi? Bu kelajakda sizlarga ancha foydali bo'ladi. Agar shu media sohasi marketing yo'nalishida ketsangiz, bu sizlarga ancha foyda bo'ladi. O'zingiz uchun master klasslarni ko'rganingizda bilib olasiz qanchalik foydasi tegsin. Endi masalani birinchidan operatorlik yo'nalishida boshlayman. Bitta narsamiz esimizdan chiqib qoldi. Hozir ko'ryapman, 5 kun ichida montajyorlik o'rganib bo'ladimi? Agar siz xohlasangiz, Raul Rashidov Ural Rashidov deb ishtirokchimiz yozibdi, 5 kun ichida montajyorlikni o'rganib bo'ladimi? Albatta, agar o'zingizda xohish bo'lsa, hamma narsaning iloji bor. Faqat qunt bilan o'rganish kerak. Xo'p, men sizlarga endi bir ikkita narsalarni ko'rsatib o'taman. Hozir oxirgi qilgan montajlarimiz, operatorliklarimiz haqida biroz gapirib o'taman. Navro'z bayramiga bag'ishlangan videorolikimizni tomosha qilinglar. Agar zuq bo'lmasa, chatda yozib olasiz. Siyonka bo'lgan edi maktabimizda. Attention, toute fiction à la fin de l'écoute.
operatörler hakkında yapılışıdır. Kendiyle birinci bölüm. Operatörler hem üçge bölünedi. Medyanın özü, digital generation özü altıdaki bölünüp, içindekiler yani kopayıp, onun içindekiler yani kop bölünedi. Kuduşuna kadar medya beşge bölünendeki operatörler hem içinde özünü bölünediğin yönelişler var. Operatörler hem üçgül yöneliş bölünedi. Любитель, полупрофессионал, профессионал, оператор для болады. Yani хаваскор, орта малыматли и ол малыматли деген гэп. Хоп. Энді камералай ақыр дүшінге қарап, үшке болынады. Мәне экранинді көріп тұрген еледі. EOS 700D. Бұл любительский камера. Хаваскорлар үшін камера. Бұнда үші... O derecede ko'p bo'lmagan funksiyalari tushunarli, xalqona tilda deydi-ku. Oddiy, soddagina bitta ko'rganda bir-ikki ishlatib, o'zingiz o'rganib ko'rishingiz mumkin. Birinchi marta fotoapparat ko'rib turgan odam buni bemalol ishlata oladi. Xo'p, endi polyubitelskiy, ya'ni o'rta miyona operatorlar uchun ishlatiladigan bu 60D EOS 60D apparatı. Bunda 600D'ye nisbeten uje sal profesyonellaşıp uziz balans kılıp bunaki kıyınmasam osonanmaz. Şuna kadar derecede boladı. Uje profesyonel derecesi kutturgen dedi. EOS 5D Mark II. Bu uje profesyonel apparatı soplanadı. Eside dursa fotoapparatda ham ikki xil bo'ladi. Rasmga oladigan ham videoga oladigan fotoapparatlar bo'ladi. Ularni obyektivlar haqida gaplashamiz. Obyektiv o'zi nima? O'sha fotoapparatlarni ko'rgan bo'lsangiz, mana bunaqa uchida turadigan alohida narsani obyektiv deydi. Bu 24 ga 105 mm va telefoningizda megapiksel bo'lsa, fotoapparatda mm deb hisoblanadi. Buni ham har xil turlari bor. Mana misol uchun bu standartli obyektiv. Bu obyektivimizi dalni, ya'ni uzoq masofalarda o'sha uzoq masofadan turib syomka qilganda boshqacha kartinga kelib chiqadi. Har bittasini o'zining anaqasi bor. Men bulardagi sizlarga hamma obyektivlar bor. Men bulardagi master klassda sizlarga ko'rsatib o'taman. Faqat hozircha sizlarga tushuncha beraman shu tobi. Ertaga men qo'yib qo'ysam, dang'a deb kelib turib, nima bu o'zi, nima oti nima degandan ko'ra men sizlarga hozir tushuncha beraman. 72-200 uzoq masofani olish uchun mo'ljallangan futbol, tam sport o'yinlariga mo'ljallangan obyektivlar. Bu obyektivimizni 16 ga 35 mm shirikouglni, ya'ni общий планга moslashgan obyektiv hisoblanadi. Qolgan obyektivlarimizni o'zlar asosan 3 obyektiv ishlatasizlar, o'sha общий план, средний план, крупный план. O'sha anaqalarda ishlatasizlar. Planlarda ishlatasizlar. Xo'p. Endi After Effect haqida gaplashamiz, montajyorlik haqida ham sizga tushuntirib beray. Montajyorlikda ham ishlaysizlar, professional montajyorlikda asosan Premiere Pro, Adobe Premiere Pro tomonidan ishlab chiqarilgan Premiere Pro programmasi orqali montaj qilishni o'rganasizlar. Buni sizlarga kun davomida yana ko'rib, jivoy o'zingizlar ko'rib, ana qilib qo'ysanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Men sizlarga tushuntirib beraman. Bu professionallik darajada Filmora degan programma bor. Bu o'sha aytganimdek yengil programma. Agar registratsiyadan o'tayotganingizda aytgan edik, bizga savol qo'yganingiz, kompyuteringizning konfiguratsiyasi qaysi darajada bizga qo'ygan talablardan baland bo'lsagina yoki o'sha talabga to'g'ri keladigan bo'lsa, siz Adobe Premiere Pro ishlatsangiz bo'ladi. Lekin agar undan past bo'ladigan bo'lsa, Filmora programmasini ishlatsangiz bo'ladi. Space effektlar uchun albatta Adobe After Effects programmasini ishlatsangiz bo'ladi. Men qisqacha yana sizlarga ma'lumotlar berib o'taman. Adobe kompaniyasi 1991-yil tashkil topgan. Unda juda ko'p hozirgi kunda dizaynda, media sohasida, grafika sohalari uchun juda ko'plab programmalar ishlab chiqqan. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, menda ham pastda rabochiy stol tagida juda ko'p mana sanab o'taman sizlar uchun. Adobe After Effect ko'rasizlar, ishkani belgilab qo'yaman. Adobe After Effect
Adobe Audition bu Zoom iş bilen işler. Yani hazır ki yapıyorken Zoom ben tanım çıkıyorken sebep ama Adobe Audition'dan artık alıp sadece uzatıyorum. Bu Lightroom programması, Adobe Lightroom programması. Bu foto suratlarına boyaş uçun. Video surat, videonun yan boyasız böyle de ki, leken cüde uzak vaxtını aladı. Ben bu şey Adobe Audition, proste versiyaları eski. Bu Adobe Encoder, Media Encoder. Bu render uçun kere boladı. Bunu ben SNS'le geçin turutama. Bu neyse bilesli Photoshop. Bu ise Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro fakat yine ortalığı computer ve notebook'ta işliydi. Başka telefon, planşet, başka narsalar da. Bu Adobe Premiere Pro da Playmarket'e yazgı narsa fake de fısaplıyım ama. Bu narsalar bu mağlum olmak şişinimde en akımıydı. Hop, hala kunni yarımda mobil reportaj hakkında yapılışımızı. O şanda masada geytama. Telefonla kanaka montaj programması borlayın. Cüde yakışık programı. Virtual audio kabel bulan çıkar yapsız mı? Ha, bunun namını pitliçke deydi. Kod durgan bu şeyle. Distansiyonlu. Bu birinci kompüterde, ikinci mani uzun tuttu. Distansiyonlu ravishda ishlaydi. Bu haqida ham yana gaplashamiz. Hozirgina ta'zgina gaplashib, keyin texnik taraflarini men sizlarga o'zim ko'rsatib, jivoy ko'rsataman. Xo'p, mana o'sha yetib o'tirgan, aytib o'tgan obyektivlarim bu o'sha 16:35, ya'ni shirik o'g'ilni obyektiv hisoblanadi. Bu obshiylar uchun men sizlarga obrazets sifatida kunning ikkinchi yarmida master-klass o'tkazaman. Ayni maxsus kameralar orqali ko'rib turgan hozirgi ko'rib turgan videoingizni veb kamera orqali emas, aynan fotoapparat orqali efirga uzatilmoqda. Buni sizlar shu paytda master klassda ko'rasizlar. Xo'p, bu shu 16:35 shirik o'g'ilni obyektiv hisoblanadi, obshiy planlo uchun. Bu 50 mm, bu portret yo'nalishida, foto yo'nalishida ishlaydigan odamlar uchun juda sevimli obyektiv deb hisoblasa ham bo'lishadi, menimcha hisoblashadi. Bu o'sha aytib o'tganimdek Canon Mark IV. Bu o'sha aytganimdek 24:35 standartli obyektivi. Bular haqida ham yana keyinchalik gaplashib o'taman. Hozir obshiy ma'lumot berib, keyin masalaga narsalarga qolgan narsalarni tushuntiraman. Bu esa Sony Alpha R3 va bu qo'limdagi obyektiv Zebra deyiladi, ya'ni 70-200 mm'ovka. Bu krupniy planlar uchun ko'rib turganingizdek. Buni zebrada bekor geçmeydi. Bir tarafida naizatiz, ya'ni yaqinlashtirish, uzoqlashtirish, ikkinchisi fokusga. Shuning uchun zebra deyishadi. Aslini nomi 70-200 obyektiv hisoblanadi. Bu Sony Alpha, Alpha haqida ham yana ma'lumot beraman. Xo'p. Bu o'sha Osmo deb mendan so'ragan odamga tushuncha bu professional Ronin hisoblanadi, ya'ni o'sha buni ham sizlarga hali efir vaqtida qanaqa ishlashini tushuntirib o'taman. Bu o'sha Ronin DJI kompaniyasining Ronin-si, bu o'sha stabilizator deyiladi, ya'ni hozirgi kunda telefonlarda chiqib ketgan narsani faqat bu fotoapparat uchun, bu dasturga qilinmagan hali. Uni yana sizlar uchun tushuntirib, ko'rsatib, alohida operatorlik master-klassida ko'rsatib o'taman. Shu bu ham Osmo'ni bir turi, faqat ancha kattaroq va professionalroq hisoblanadi. Ana endi men sizlarga Premiere haqida ozgina tushuncha beraman. Hozir operatorlik haqida tushuncha berdim. Chunki operatorlik nima qiladi, qanaqa, shuni bildingiz. Xo'p, endi ozgina montaj haqida sizlarga gapirib o'taman. Adobe Premiere Pro Chrome'imiz açılışı. Bu Adobe Premiere Pro'nun 2017 yılı CC varianti. Yani hamma o'zi uchun qulay varianti de ishlaydi. Hop, birinchi ko'rinishi mana shunday darajada ochiladi. Tilni o'zingizlar bemalol belgilashingiz mumkin. Rus tili, ingliz tili, ispan i tak dalay qolgan tillar ham bor. Men endi ingliz tilida o'rgan boshlang'ich ta'limim ingliz tilida bo'lgani uchun o'sha o'rganish paytimda ingliz tilida bo'lgani uchun yo'q, ingliz tilida ishim. Hop, new proyekt ochamiz. Birinchi qiladigan ishimiz har doim proyektni ismini yozamiz. Proyekt ismiga media va raqamli marketing
endi ikinchi qiladigan ishimiz har doim yangi proyekt ochganingizda uni qatga saqlaymiz bo'lishini belgilashingiz shart bo'ladi. Endi men kompyuterimda har doim imkon qadar akkuratni ishlashga harakat qilaman. O'zim diskda o'sha har timda proyekt degan papka ochganman va hamma proyektlarimni bitta papkada saqlayman. Yangi proyektni ochamiz. Media deb yozdik va ikkinchi ekranimizda papkani tanlaymiz va OK tugmasini bosamiz. Mingbor uzr. Men o'zim asosan ikkita monitorda ishlaganim uchun sal boshqacha ko'rinib ketdi ko'zimga. Xo'p, birinchi qiladigan ishlar After Effects'te her zaman birinci kıladığın şeyle min barızı sen nasıl sürekli yok olsan bana mı çöktü bu sen başka çırağı kemal yok olsun sen başka çöktü kuramadın. Kuramadın ile de işte Premiere Pro'nun açılışı ben uzun şimdi yok onu uzun ile karab nasıl sürekli yok olasın maçta da diğer derslerimi kere kere mesle inanak kolama. Birinci geldi. Papka açasın. Ben bir tane açıladım papka. Papka açasın. Ben her daim turta papka açamam. Bu zahvat. Yani kılmakçı, montaj kılmakçı bulurken videolarımı şöyle kesen şeyim ben. Zahvat bir o zaman. İkincisi efekt. Efekt. Veri diye efekt değil. Yani şöyle kesen şeyim. Premier ucu Allah'a da efektle var. Ben onların sile yeni taşı veremem. Müzik, musiqa, mus deb yozamiz. Qisqa varianti. Va kerakli detallar tashlasanglar, qo'shimcha narsalar, proyekt o'zidan ham tashlagan narsalarni korzinkaga o'xshagan detal deb hisoblayman. Det deb yozaman. Ochildi hammasi. Ana endi video ta'limimizda. Popkan ichiga 2 marta bosasizlar, mana popka ochiladi. Yana ichiga dalcha kiramiz. Yine video talimiz. Hop. Digital generation. Arxiv. Hop. Hozir video topib olaman, keyin sizlarga. Asli videoni men tashlayman. Tayyor videolar ham yo'q ekan-da. Hop. Kelinglar, mana bitta video tanlaymiz-da, shuni montaj qilamiz. Например, уже bo'ldi, mana topdim hozir. Aşkdan bir de dersi olamızı atkırt kılamız. Yani korusla yine bir de probni versi korusla ama ikinci dersi üstüge basasla atkırt tükmasını basasla ona da ben hem de zuğukunu oku alış geri çünkü zuğuk varlı güçüm ilk tükmasını basıp videonu pas geçirip olup ben hem de kışkını kogosçanın üstüge taşısıyla o'zi shuni skevins proyekt ochib beradi. Bu formatiga moslab o'sha Premiere Pro'da akno ochadi. O'zingizga qulayroq bo'lishi uchun mana bu narsani ikkita mishkalarning o'rtasiga dumaloq knopkani tepaga burasanglar, bunaqa narsa ochiladi. Pastga burasanglar, app navbat yana tepaga burasanglar. Ishchi oynada nima ko'rinib turishini ko'rasizlar. Xo'p. Bunda например, videonu bitti koru bakalımız. Assalamu alaikum aziz okuyucular. Tat kuduklarda online derslerimizden başlayalımız. Ders... Ben yine primer şu videonu baş kereyemez. Ne? Bana kompüterimizdeki S harfini basıyor. Rusça C harfini basıyor. Bana hem de kesedigen knopkası böyledi. Kesesle ve
Delet düğmesini nasıl söyle? O çabı. Hazır ben doğrusu cüda otlap gittim. Primer montaj hakkı da otup gittim. Kelile onu hem hakkı da az yine çünkü veremendi. Koyan kumluge erteki profesyonel montaj orkaya geldi. Sileye çünkü doğru çocuğun oraya tuvamı. Hop. Yani ne fonksiyonları var? O zili için bilip koysiyle böyle de. Ctrl D Ctrl D'ni bassayla efekt bo'ladi mana. O'sha boshlaymiz. Medleni boshlanish. Ctrl Shift D'ni bassayla. Darsimizdan asosiy maqsad o'sha boshlagan narsa kak mayillik deydi-yu, shunaqa bilan boshlanadi. Xo'p, endi yaqinlashtirish, uzoqlashtirish degan narsa bor. Mishkani o'rtasini buni aylantirsangiz, unga chap ko'radi va obshiy videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz minus knopkasini bossanglar uzoqlashadi. Mana obshiy obzorni video ko'rmoqchi. Plus knopkasini bossanglar yaqinlashtiradi o'sha o'zingizga zvuk bilan kesadigan joyini bilib olasizlar. Hop, saqrang. Saqrang tugmasi Ctrl S hamma joyda bo'lganligi va imkon qadar ishlayotgan paytingizda ko'proq saqrang tugmasini bosib turishingizni maslahat beraman. Endi videoni tezlashtirish. R harfini bossangiz, R harfini bossanglar mana bunaqa holat bo'ladi. Videoni oldiga yaqinlashtirib bor mishkani bosib turib oldiga yurg'izsanglar bunaqa prikolli voqea bo'ladi. Bu endi o'zini darajasi bor. Faqat bunda zvuk olib tashlab ishlaganinglarni masalan zvuk olib tashlab ishlashni maslahat beraman. Agar nimadir noto'g'ri xato qilib qo'ydinglar Premiere Pro da uni boshqatdan qilish shart emas. O'sha paytda misol uchun bitta narsa o'chib ketdi. Например, mana Ctrl V ni bossam asosiy ish ishchi qo'lga o'tadi. Ctrl Ctrl ni bosib turib, bitta videoni o'ziga bosdim. Uzr, Alt ni bosib turib, videoni o'ziga bosdim. Men misol uchun buni surmoqchi bo'lgandim, udalit qilib yubordim. Endi bu videoni yana olib shu darajaga keltirish uchun shart emas men uni qilishim. O'sha paytda Ctrl Z ni bossam o'sha video joyiga qaytadi. Yana bir marta bossam, bu video уже birinchi holatga qaytadi. Ctrl Z ni adashib ikki marta bosib yuborsanglar, Ctrl Shift Z ni bossanglar, oldiga qaytadi. Ular saqrangchi bo'lib turadi. Qanaqadir qismi 100% saqrangchi bo'lmagan, qanaqadir qismi saqrangchi bo'ladi. Shu plus minus qismi, hozir kelinglar masalaga ikkita videoni bir-biriga qanaqa ulashib ko'rsataman. Hozir. Tushunarli. Agar juda chat tez tushuntirayotgan bo'lsam, yozarsizlar. Birov chatga ham qarab qo'ydi, savollar bo'lsa, shu andam ramini javob berib ketamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Shu hozir sizni tasvirga olyot. Alomatgan video qoladimi yoki shuni o'tkazib yuboraman? Shunga video saqlanib bo'ladi va qanchadirdan keyin chiqishi mumkin. Unisini tashkil qo'mita hal qiladi. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Men o'zim uzum sotib olganman. U 40 daqiqa o'chmaydi. Taqdimot qilishdek demoqchiman. Premiere Pro variantini tashab berasizmi ruhga? Albatta, hammasini tashab beramiz. Boshiga biror narsa qo'shish mumkinmi? Uzr, shu savolingizga o'chmadim. Kesib tashlagan joyingizga. Uzr. Bo'ladi. Hozir men shuni aynan shuning uchun turyotdim. Montaj jarayonida yangilik knopkalardan foydalanib. Hozir knopkalar haqida ham sizga tushuntirib o'taman. O'zi standartning o'sha men aytib o'tganim asosiy ish quroli V harfida bo'ladi. Endi men o'zimni qo'limga moslashtirib o'tirganim uchun birinchi bo'ladigan narsasini tushuntirib beraman. Asosiy ishchi mishkasi V harfida bo'ladi. Kesish tugmasi S harfida bo'ladi. Tezlashtirish harfi R harfida bo'ladi. R harfida bo'ladi. X harfida esa uzr. X harfida esa o'sha o'zingizga kerakli joyiga belgilaysiz va imingizni o'sha joyingiz render bo'ladi. O'sha saqlanib qolishingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz.
Hop. Yana qolgan narsalarni ushbu montaj yordamida o'z asnovani tushuntirib beraman. Hop. Nastroyka qilishingiz mumkin knopkani. Editga kirasizlar. Mana bunaqa ishchi qurol, shu ishchi o'zingizga moslab turib, misol uchun operatorlik otingizni yozib qo'yasizlar, sahrangiz qilib, misol uchun sizga yaqinlashtirish, uzoqlashtirish o'zingizga qo'lingizga moslashish uchun ikkita yonma-yon knopka qo'ymoqchisiz chap qo'lingizga. Men bularni Q harfiga qo'yganman. Ya'ni hozir men bitta zoom deb yozaman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, W va Q harfida turibdi. Men ikkita yonma-yon bo'lgani uchun chap qo'limda bemalol ochishman. Delete tugmasini esa E harfiga qo'yganman. Hozir. Bu yerdan jo'ta chiqmadi, unda ko'ramiz. Mana Claire polni udalib chiqib qo'yasizlar. E harfiga qo'yib qo'yganman. Bu ju mana bittada 3 ta qo'lim ishlatishga majbur qiladi. Yaqinlashtirish, uzoqlashtirish va o'chirish bittasi. Men aytgani maylik bilan chiqadigan o'sha effektimizda cross deydi uni otini. Zoomga, videoga ham qo'ysanglar bo'ladi. Uni nomini cross deydi. Uni Ctrl D ni bosib o'tirmasdan mana shu narsani D harfiga qilib qo'yganman. Hozir men ko'rsataman sizlarga. Mana D harfiga qilganman. Bu videoni krossi. Ctrl Shift D qilib o'tirmaymanmi? F harfini bosaman. Bu uje videoga o'sha videoni past ovoz bilan sekin o'zini darajasiga chiqib olishga imkoniyat beradi. Bu uje hammasi chap qo'lda bajariladigan ishlar. Buni tushuntirib o'tdim. Agar savollar bo'lsa yana yozarsizlar. Pause play playni bosdi, ya'ni o'sha probel probelda bo'ladi bu. Pauzasi o'sha xuddi shu probelda o'zida bo'ladi. Ikkiga ishlayotganingizda mana bitta ko'rasizlar full yozig'i turadi. Bu agar kattaroq kachistadagi videoni tashlab yuborsanglar, konfiguratsiyasi pastroq kompyuterlarda qochishga olib keladi. Buni Premiere Pro'ni o'zidan, programmani o'zidan kachistani tushiradigan effekt funksiyasi bor. Mana o'sha bossanglar, bu yerda faqat ishlayotgan monitoringizda, ishchi oynangizda videoni kachistasi ozgina tushadi. Siz bemalol qotmasdan ishlashiga olib keladi. Ikkiga o'sha sahrang tugmasini bosdim, Ctrl C yaqinlashtirish. Misol uchun boshiga narsa qo'yadimi dedilar. Hozir men sizga boshiga narsa qo'yishni o'rgataman. Misol uchun agar yana kerakli video bo'lsa, bu yerda ishlayotgan bo'lsa, mana bu ishchoynaga olib boramiz, ikki marta bosamiz, mana bunaqa narsa paydo bo'ladi. Xo'p. Menga misol uchun например mana shu narsa kerakda. O'zim uchun eksport qilamanda i musiqa tanlayman. Musiqani bir daqiqa. Endi shu masroq muzga topib olaylik. Bu например bitta muzga oldim. Buni tanlab o'tirganim. OK tugmasini bosdim. Bu ham chiqdi mana ko'rdinglar. Bu endi klipli zvuk ekan. Olamanni qo'yib. Например hozir ko'rasiz, zvuk bilan ishlayapman. Endi buni ustiga mana bu narsani qo'ysanglar bo'ladi. I mana buni qo'ya olasizda. Mana zvuk tashladinglar, misol uchun zvuk tarashkaga tashladinglar. Ctrl harfini bosib turib, mana bu liniyani ko'rayotgan bo'lsanglar kerak, bu zvukni baland past qiladigan. Liniyani ko'rayotgan bo'lsanglar kerak, shu liniyaga borib turib, bitta nuqta qo'yib, ya'ni bitta nuqta qo'yib, shu nuqtani past ko'rib tushsanglar, zvuk avtomatik pasayadi. Mana darsimizdan asosiy maqsad quyidagilardan iborat. Zvukimiz pasayapti. Endi imkon darajasida ovoz qo'yotgan paytingizda gapirmang. O'sha imkon daraja o'zingiz imkon darajasida pasaytirasiz. Darsimizdan asosiy maqsad quyidagilardan iborat. Mana o'shatiga hozirman. Q
cross koyamam. Mana ikkita videoni orasiga ko'rayotgan bo'lsangiz, dir o'sha Ctrl D ni bosdim va ketdi mana. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Ya'ni mayli bilan o'tdi. Hop, bu darsni tushunarli bo'ldi sizlarga. Endi shu zuvki bilan tam ketdi. Mayli, kelinglar sizlarning videoni qanaqa saqlaysiz qolishi aytib o'taman. Hozir 1 daqiqa. Videoni qanaqa saqlaysiz qolishi aytaman. Ham ko'rayotgan bo'lsangiz, tepada uzun liniya turibdi. O'sha liniyani ko'k tarafiga borib, unga mishkani bosib, unga chap yurg'isanglar bo'ladi. Misol uchun mana mana shu videoni men o'zimga saqlaysiz qolishim kerak. Shu joyini belgilayman, qanchadir qismini, misol uchun videoni nechtaligini belgilayman, qancha qismi kerakligini belgilayman. Va Ctrl M harfini bosaman. Mana buni ekran kelib chiqadi. Ko'rayotganingizda Ctrl M haqida M bosdinglar, bu уже sizga qanaqa formatda, nima qanaqaligini bilib bilib olasizlar. Shtobi o'zingizga kerakli formatda videoni saqlaysiz qolishingizni. Ming bor uzr, 1 daqiqa. Bo'ldi. Bilib olasizlar, tak. Misol uchun sizlarga qanaqa formatda kerakligini belgilaysiz. Agar kachsinli formatda bo'lsa H264 degan ko'rib turibsizlar, H264 degan format bor va bu yoqdan o'zingizni tanlaysizlar. Misol uchun eng past kachsadan eng baland kachsagacha bor. Eng kachsasi bu shu 3GP, bu o'sha eski Nokia 6300 lada ishlatiladigan, qilinadigan narsa. Formatdagi video bo'lgan, bu shu bu yog'iga o'sha Android tabletlarga o'sha Android mi, iPhone mi anaqasiga moslab ketaveradi. Formatiga moslab eng yuqori kachsamiz misol uchun bo'ldi, ko'ramiz hozir. Torka ekan YouTube 2160p ga torka esa, torkani saqlaysizlar bo'ladi. Asosan endi men Full HD deb hisoblanaman. Full HD deb hisoblayman uni. 1920x1080p. Xo'p. Bosasizlar, misol uchun belgilaganim, men Full HD'ni belgiladim. Mana ham pastida birinchi dars Full HD o'sha tashlagan videolar nomi turgan joyiga bosasizlar. Joyini belgilab, saqlayin tugmasini bosasizlar. Eksportni bossanglar, mana bunaqa holat bo'ladi. Yo'g'ir render deyiladi. Render qilib saqlaysiz qilinadi. Xo'p, endi men sizlarga shu tek kelgan formatlar haqida ozgina shuncha berib o'taman. Formatlar 3 xil format bor. 3 xil formatda bu degani HD, DV kachitvi hozir uje biza osha bu uylarga disk olib kelgan anaqaylar bu DV format hisoblanadi. Diskda kelgan har bitta video DV format hisoblanadi. Endi bu hozir DVDda ko'radigan hamcha odam qolmagan. DV formatda hisoblanadi. Shu DVD diskdagi DV format bo'ladi. Keyin HD format bor, Full HD formati bor. Undan u yog'i уже 4K, 5K, 6K, 8K, undan yog'iga Ultra HD, qolgan undan tashqari yana ko'plab formatlar bor, lekin hozirgi kunda bizda O'zbekistonda rivojlangan format bu Full HD formati. Mana telekanallarimizda ham bu telekanalimizni asosan 80% hozirgi O'zbekiston telekanallarini 80% уже HD kachasiga o'tishdi. Endi xudo xolisa 4K kachasini ham kutib qolamiz. Formatlar haqida tushuncha berib o'tdim. Shu 3 xil format DV, HD, Full HD. Asosiy 3 ta format bor. Endi DV'ni hozirgi kunda chiqarib tashlasak, HD, Full HD, 4K tsel ham bo'ladi o'sha. Lekin asosan o'sha jahonda shunaqa deb aytiladi. Agar ming bor uzr, savolingizlar bo'lsa, assalomu alaykum, shu videoni tinglang. Biroz chatga qaraveramiz, montaj jarayonini. Assalomu alaykum, shu videoni Telegramga tashlaysizlarmi? Yo'q, tashlamaymiz Telegramga. Bu kurs kim tomonidan tashkillashtirilgan? Digital Generation O'zbekiston tomonidan, NNM tomonidan. Raqamli avlod 2020 nomi ostida tashkillashtirilgan. Bu sizlar uchun tekin bepulli onlayn kim. SMM qachon olganmiz? SMM haqida ertaga
Ulug'bek Ismatov sizlarga o'zlarini spichlarini tayyorlab qo'yganlar. Premier Pro programmasi operator 100% biladiganligi kreativga berasizlarmi? Juman Premier Pro programmasini va operator 100% biladiganligi sertifikat berasizlarmi? Bundan nima maqsad hozir agar Premier Pro bilan operatorni 100% bilsak-ku, bizdan agar faqat sertifikat kerak bo'lsa, u bilmadim, u o'rganish emas, muxlob ko'p qoladi. Assalomu alaykum. Bo'l. Xo'p. Qisqa tushuncha berdim. Endi savolingiz bo'lsa, savolingizga javob berishga tayyorman. Agar savolingiz bo'lsa, marhamat, ozgina savol-javob qismiga o'tamiz, keyin amaliy mashg'ulotlarni ham tushuntirib o'tamiz. Render dan nima deb tushuniladi? Mana hozir ko'rsatib o'taman. Render bu o'zingizlarni o'sha montaj qilgan videolaringizni ko'rib turgan montaj qilgan zvuk qo'yib, har birta kadr alohida terib chiqib, boshiga o'sha bizani media sohasida shapka deyiladi, endi o'sha yasagan avtordagi plagerlarni qilib shapka deyiladi. O'shalarni qo'yganingizdan keyin o'zingizga kerakli qismini sahnalantirib qilib ko'rib olsanglar bo'ladi. O'zingiz qilgan videoni o'zingiz uchun Premiere Pro'dan chiqarib olish uchun, sahnalantirish qilish uchun o'zingiz xohlagan kachvada o'shani render deb aytiladi. O'shani to'g'ri render deb tushunadi. Premiere'da qanday qilib intro yasaladi yoki tayyor shablonlari bormi? Yo'q, musiqa tanlanadi, temasini sizga aytishadi. O'shandan keyin o'zingiz yasab chiqasiz. Bu endi misol uchun bitta shablonga bo'lsa bilmadim. Men bitta shablonga bitta intro teraman. Endi uni har bitta temasiga moslab aytishadi. Men o'shanga qarab turib montaj qilaman. Bu sohani chuqurroq o'rganish uchun manbalar bormi? Albatta, juda ko'p manbalar bor. Endi o'zbek tilida kontentni bilmadim qanchalik ko'p yoki kamligini, lekin o'zim shogirdim, Digital Generation a'zosi o'tgan yilgi kim ishtirokchi qatnashuvchisi Mirshoh Ismatov degan yaxshi bir yigit bor, professional montajyorlik haqida hozirgi kunda video kontentni joylab YouTube'ga qo'yibdi. O'sha yerdan topishingiz mumkin, men linklarini beraman sizlarga. Hozircha endi streamimizni to'xtatamiz.